Nima qilyapsiz? Top brend ikkinchi filiali ochilgan, zo'r narsalar beraman. Yosh degan eski chuldir futbolka kirma. Sen aytganimni qilgin, mana qara, mana uni ol. Kerak emas. Shu Kerak bu oyog'ingdagi ham qora chiqib ketdi. Ha, gel, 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 kiyib chiq mana ikkalasini. Bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l ko'r. Ha, mana bo'lar ekan mana. Endi odamga o'xshading endi, yur. Bundan ham zo'r narsalar bor, senga ko'rsataymi? Короче, uka, mana zo'r bo'ldi, qara. Bor yo'g'i ikkalasi bilan sendan 110 ming bo'ldi. Qanaqa 110 ming? Bir tiyin pulim yo'q. Men nosga chiqib qolaman. Nimaga? Nosga. Nosga? Ha. Bari yo'q. Brend ikkinchi filiali ochilib, kiyimlik ham bo'lib qoldimi? Ya, kiyib. Yi qoch. Kiyimimiz yirtib, ishqilib bizga yangi kiyim berarmish qilib. Ha, mana menga berdi-yu. O'ldiraman ham. Aka, yaxshi kunlardan keyin sog' bo'ling. Mayli, ketdim yana. Va alaykum assalom, keldilar. Aka, tuzukmisiz? Aka, meni taniysizmi? Yo, tanimadim-da. Aka, kiyimlarimni yirtib kiyimlar beryapsiz-ku. Ha, endi tanidim, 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 ha. Oshlarimni olib kelgandim-da shunga. Nima qilishim kerak men hozir shunga? Aka, biz kiyimlarimizcha eskirib qolganda nima qilsa shuni o'zingiz o'xshatib berasiz. Ha. Shoshmay tursanglar hozir. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Qanaqa nosga chiqqan bolalar ketdi, ketdi. Noslash bolalar. Ha, bo'ldi. Yangilamizda hozir mana. Hammalar bola. Bu yoqqa kelsanglar. Ha, noskashlar. Nur ekan, uni gap to'xtab turganda. Nima deysiz? Ya pulmi? E, yana pul-ku. E, yana pul. E, nimalar bo'lyapti? Pulni ko'pligini qara. Ya, boyib ketdim. Ya, pul, pullar, pullar. Ya! Seni maslahim chaqirmasa oshing kelmayapti. Uylarim aydiding. Sizlarda shunaqa oshlar bormi? Sira sachalashib videoga o'tma. Eslama.